Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mazani yaxshimiz. Biz Namangan shahar mikrorayon bozorida turibmiz. Hop, bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Ishimisiz, charchimisiz? Hop, aka, bitta-bitta narxlarini aytib berasiz. Yo'l tanlama. Hop, 5 ta motorli, 5 ta motorli. 1.55 modeldagi. Maki 3 million so'm. 3 million. Ranglari bor, har Har xillari ranglari bor. bor. Hammasiniki bor, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Mana bu mashinamiz taglandan Tegi yaxshi ekan, to'q. Katta motorli. 3 million so'm. 3 million. Bu ham tegi yaxshi. Bu ham 3 million so'm aka. Mana uyimiz bor 2 million 600 ming so'm. Taglari zo'r. Kishilik bular hammasi. Hammasi kishilik. Ko'rsatganimiz hammasi kishilik. Bu mashinamiz. Bu ham zo'r. Bu ham. Hop, narxi 2 million 600 ming so'm. 2 million 600. Brabus modelli mashinamiz. Bularchi 3,5 million so'm aka. 3,5 million. Yo'lka mototsiklimiz bor, qora qizil rangli. Har xillari bor. Narxi 2 million 250 ming so'm. Endi hozir bitta-bitta tanishtirgan vaqtdan hammasi kelishsa, biz nomimiz ham 1168 eng kattalligi, eng katta yani yo'l tanlamasi mashinamiz aka. Gigant qizil. Mana qizil. Bunimiz 3 million 200 ming so'm. 24 voltli 4x4 mashinamiz aka. Ko'p. Xudo xohlasa kelishsa, Bular narxi 3 million 200 ming so'mdan, yani Jeep 500, JB 500 modeldagi mashinalar bor, 3 million so'm. 162. Bu ham kishilik. Bu ham bir kishilik. Yaxshi ekan. Diskalar ham yonadi. Diskisi ham mana, mana. 2 million 900 ming so'm narxi. Mashinalarimiz bor. Mana bunaqangi mototsikllarimiz bor aka. Bular qancha? 600 ming so'm. Hop, Rolls Royce. Bular Motorlarimiz bor aka, 1 million 900 ming so'mdan mashinalarimiz ham. Orqada. Hop, 24 voltli Qizil. 86 88 modeldagi mashinamiz bor. O'sha to'ladi. 2 million 900 Bular. 2 million 900 ming so'mdan yo'l tanlamasi kishilik model. Hop aka. Mana oldimizda ham bor aka mashinalarimiz bor. Retro petrolarimiz bor. Toyota mashinamiz bor aka.